Kim aytdi sizlarga yaxshi sochiqlar faqat pachkali bo'ladi deb? Hech qanaqasiga unaqa emas. Bizaga mana Xitoydan yangi zo'r sochiqlarimiz keldi. Xohlasangiz Leon, xohlasangiz mana bunaqa usti вышка li variantda. Bularni hammasini kelib bizni do'konimizdan ona bola rangi-rangi bilan tanlab olishlaring mumkin. Выбор juda ham ko'p do'konimizda, mana sochiqni ko'rishlaring mumkin. Sifati juda ham yaxshi. Narx albatta videoni oxirida. Sochig'imizni mana размер i kattagina chiqqan, suv olganda qotmaydi, hidlanmaydi. Bu sochig'imizni скидка dagi narxi sizlar uchun atiga bir hafta qilib beramiz. Mana shu narxda 149 ming so'mdan ona bolasini olib ketishlaring mumkin. Agar bizdan bitta joyda qimmat ko'rsangiz, undan ham narxini sizga o'tib beramiz. Kelsangiz, mana bunaqa leonli variantdan ham kelgan sochiqlarimizni. Bundan boshqacharoq variantda mana ochilgan holatini bitta-bitta ko'rsatay sizlarga. Sifati eng yaxshilari albatta bizni do'konimizda. Mana leon sochiq so'raganlar. Yuqa, yengil sochiq so'raganlar. Mana ko'rishlaring mumkin. Bir taraf mana bunaqa махровый, bir tarafi леоновый bo'ladi. Bular hammasi Xitoy фабричный bo'ladi.